ona allasidan yurakka singib, qalblarni yoritib olib kirgan nur. Ona tili asli millatning ruhi, jonu jahoningga baxsh etar surur. Til millat ko'zgusi. Gar boqsang unga ko'hna tarix aksi bo'lar namoyon. Qudratli kuch bo'lib maqsadlar sari xalqni birlashtirar, manzillar ravon. Istiqlol oftobi porlagan kundan humo kabi ko'kka ayladi parvoz. Vatan kabi qadri ulug'vor bo'lgan ulus ona tilin etkaydir e'zoz. Mahmud Qoshqariyning qadim lug'ati so'zlar salmog'iga bo'ldi sarmoya. Hibbatul haqqoyiq devoni hikmat turkiy til tog'ida eng yuksak qoya. Üç daryo suvidan qonib simirib, bir nihol gurkirab azim bog' bo'ldi. Shohning farmonida bitilgan bitik, Navoiy ko'ksida faxr tog' bo'ldi. Avloniy, Qodiriy, Behbudiy fitrat savodli ettilar Turkiston ilm. Ilm erk mayog'in yuksakda tutib, dunyoga tanitdi sof turkiy tilin. Uvaysi nodira satrlarida momolar ziynati aks etar mudom. Zulfiya, Halima, enaxonlarning qalamida tilga cheksiz ehtirom. Birlashgan Millatlar Tashkilotining yuksak minbarida yangragan tilim, bunda oqil sarbon yetaklab borar nurli kelajakka intilgan ilm. Turkiy til sehriga oshufta bo'lib, kimdir ash'or bitdi, kimlardir qo'shiq. Davlat madhiyasin kuylaydi xalqim, Abdulla Orifning mehrdek jo'shib. So'zlar latofatin har varog'ida, erkin o'g'ling bitgan tilimiz sehrin. İftixorla aytgum, baralla aytgum, ona tilim mening faxrim, g'ururim. O'zbekiston muborakdir, senga yangi manzil O'zbekiston, shukr yana oyoqdamiz ku.